sporchini o'ldirgan qotillar haqida mana rasmiy bayonotnoma chiqdi. Marhamat, diqqat bilan eshitinglar. 20-yilning dekabrdan buyon kelishmovchiliklar bo'lib kelgan. Xususan, dastlab Boymirzayev Rahimovning ukasi bilan o'zaro tortishib qolgan. Bunga javoban Elbek Rakimov joriy yilning 17-iyul kuni Boymirzayev bilan o'zaro janjallashdi. Yuzaga kelgan adovat zamirida Boymirzayev Rakimovdan o'ch olish maqsadida joriy yilning 17-avgust kuni soat 7:00 tanishlari Tangri Berdiyev, Amriyev, Zayniddinov, Og'abek va Ilyos Ruziyevlar, Yahyoyev va Abduhofizovlar bilan jinoiy til biriktirib, pichoq va temir bo'laklar bilan qurollanib, Rakimovni Qarshi shahrida yashovchi fuqaro Babayevaga tegishli xonadondan chiqishini kutib turishgan. Soat 9:35 Boymirzayev jinoiy sheriklari bilan birga xonadondan chiqqan Rakimovni fuqarolarning ko'z o'ngida shafqatsizlarcha urib tepib, pichoq va temir bo'laklari bilan inson hayoti uchun muhim bo'lgan a'zolariga urib, hayot uchun xavfli tan jarohatlari yetkazishgan. Shundan keyin ular Rakimovni Ilyos Ruziyev boshqaruvidagi avtomashinaga zo'rlab o'tkazib, Chiroqchi tumani Toshli qishlog'i hududiga olib borib, jabrlanuvchiga qo'l oyoqlari va temir bo'lak bilan ko'plab tan jarohatlari yetkazib, ular holatda Chiroqchi tumani tibbiyot birlashmasiga tashlab ketishgan. Ushbu holatda fuqaro Babayeva orqali xabar topgan Rakimovning ukasi Akmal Rakimov GPS orqali akasining telefon geolokatsiyasini aniqlab, tanishlari Bobo Nazarov, Murodov, Berdi Nazarov va boshqalar bilan birga avtomashinada Chiroqchi tumaniga yetib borishgan. Shundan so'ng Akmal Rakimov, Bobo Nazarov, Murodov va Berdi Nazarov tumanning Chumulloq qishlog'ida avtomashinada harakatlanib ketayotgan Boy Nazarov, Ruziyev, Amriyev va Yahyoyevlarni ko'rib qolib, avtomashinani to'xtatishgan, Boy Nazarov va uning sheriklarini urib, tan jarohatlari yetkazishgan. Shifoxona ma'muriyati xabari asosida zudlik bilan yetib kelgan hudud profilaktika inspektorlari Ravshanov va Ahmedovlar janjal davomida tan jarohati olgan Og'abek Ruziyev va Yahyoyevlarni ushlashgan, janjalning qolgan ishtirokchilari qochib ketishgan. Elbek Rakimov ko'rsatilgan tibbiy yordamga qaramasdan soat 14:00 shifoxonada vafot etgan. Sud tibbiyot ekspertizasining ma'lumotnomasiga ko'ra, Rakimovning o'limiga bosh miyasining lat yeyishi, bosh suyagining sinishi, ko'krak qafasi a'zolarining jiddiy shikastlanishi, tanadagi boshqa ko'plab og'ir jarohatlari sabab bo'ldi. Viloyat prokuraturasi tomonidan Elbek Rakimovning o'limi holati yuzasidan voqea sodir bo'lgan kun, ya'ni 2021-yil 17-avgustda Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi LB bandlari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, jinoyat ishi tergovi tergov guruhiga topshirildi. Tezkorlik va hamkorlikda olib borilgan tezkor tergov harakatlari natijasida shu kunning o'zida jinoyatning barcha ishtirokchilarining shaxsi aniqlanib, ular ushlandi. Himoyachisi ishtirokida so'roq qilindi va sud tibbiyot ekspertizasi ko'rigidan o'tkazildi. Hodisa sodir bo'lgan joy Babayevaning uy oldi ko'zdan kechirilganda 3 dona temir armatura bo'lagi, Rakimovga tegishli 1 juft erkaklar poyabzali, 1 dona erkaklar bosh kiyimi, qonga o'xshash dog'lar hamda pnevmatik to'pponcha o'qi daliliy ashyo sifatida olindi. Shuningdek, Chiroqchi tumani
Toshkent qishlog'i hududidagi voqea joyi ko'zdan kechirilganda qonga o'xshash dog'lar hamda marhum Rakimovga tegishli qo'l soati ashyoviy dalil sifatida olindi. Bundan tashqari voqea kuni jinoyatchilar foydalangan 70A880 A davlat raqamli jentra rusumli avtomashinani ko'zdan kechirish jarayonida 3 dona temir bo'lagi, qonga o'xshash dog'lar bilan ijrolangan futbolka va to'pponcha olindi. Jinoyatga aloqador dalillarni aniqlash maqsadida gumonlanuvchilarning yashash xonadonlarida o'tkazilgan 10 tintuvda 2 telefon, 2 sim karta, qonga o'xshash dog'lar mavjud bo'lgan kiyim-kechaklar hujjatlashtirib olindi. Dastlabki tergov harakatlari davomida 8 nafar ayblanuvchi, jabrlanuvchining qonuniy vakili va 10 yaqin guvohlar batafsil so'roq qilindi. Hozirda viloyat prokuraturasi tomonidan tergov harakatlari aniq reja asosida davom ettirilmoqda. Tergov ustidan qat'iy prokurorlik nazorati o'rnatildi. Albatta, tergov yakuni bo'yicha jinoyatning barcha holatlariga baho beriladi. Uni keltirib chiqargan asl sabab va shart-sharoitlar o'rganiladi va yakuniy to'xtamga keliladi. E'tiboringiz uchun rahmat.